Bular nechi puldan aka? 1,5. 30 million bo'lyapti aka ikkita. Ikkitani 30 million. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz yetuv, egizcha. Uzi qilingan egizi yo'q ikkala. Qaysi birini nechi pul qilishdi? Ikkalovini bir joyda qilishdi. Narigilari ham soluvmi? 7 million 200 qilyapti. Manimcha, uchinchi, to'rtinchi qorin bo'lsa kerak bular. Mana bu ikkinchisi, narigi uchinchisi. Nomer qo'yib yuborasizmi qiziqqanlarga? Olti tish. 99lik. 99lik. 485 50 40. 485 50 40. Qiziqqanlar aloqaga chiqsin. Egizcha. Bunisichi, mana bu ikkitasichi? Nechi puldan aka? 1,5 ming dollardan. Bo'g'ozmi bular? Nimani? Sarig'i qisir, a? Qo'chqor yurgan. Bularichi aka? Bular ham sizdan? 10 milliondan, hammasi bo'g'oz. Birinchi, ikkinchi qorin. Nechi puldan qaysi birini qilishdi? Oltita lo'ni, a? Ikkitasi birinchi qorin, to'rttasi ikkinchi qorin. Qiziqarli nomer qo'yib yuborasizmi? 99lik 403 29 55. Manzil qayerda? Botanika satdi ekan, yaqin ekan. Barakasini bersin. Bular nechi puldan bo'ldi? Nechi puldan? Ha? 15 so'raldi. Kattani. Ona bolalik, na? Nechi pul qilishdi? Savdo bo'lmadimi? Qo'zini o'zini so'radi. Nechi pul qilishdi qo'zini? Erkakmi, bolasi? Ha? Erkak. Nechi pul qildi bozor? So'raver. Yo, bozor qo'yganini ayturing. Bozor qilganini ayting. Ona bolammi? Qaysi biri nechi pul bo'ladi? 12dan. Ikkita bolaliligi bormi? Nechi pul ketdi? 9,5. Yaxshi narsa olsa. Bu yoqqa qara. 10 million bo'g'oz. Nomer 94lik. Hop. 87 89 19. Tegi bor, a? Tegi bor. Bo'ldi.